Bemalol bir kasadan yemlarini ko'taraveradi. Joningiz. Mabodo bo'yi qiziq uka desa, aytsin, bittalar bo'yini o'lchab beraman shuni. Ketmondim bo'yagan. Haqiqiy, mana buni qaranglar. Telefon qilishadi. Ozgina xayri bor shuni. Hop. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari. Ozodbek o'z kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan qadrli obunachilarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi video syomkamizni xudo xolasa Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani. O'sha har doimgidek optimchilar, arzonchilar yig'ilgan qishloq Sariq qishlog'ida xudo xolasa mana shunaqa oldi orqalari kelgan suyakli oyoq qo'li uzun uzun variantlarni olib kelib xalqimizga tarqatayotgan. Xalqimiz xizmatida yurgan do'stimiz xudo xolasa Furqatjonni mini qo'y firmalariga tashrif buyurdik. Keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Keldingizmi? Sog'lik yaxshimi? Kayfiyatlar qalay? Rahmat, zo'r, xudoga shukr. Zo'r bo'lsa demak narxlar ham zo'r bo'ladi. Ya, xudo xolasa narxlar o'zi qimmat emas, yo'lida, xudo Yo'lida. xolasa. Ha, Inshaalloh. kelishtirib qilib beryapmiz oshna. Ye joningiz omon. Ko'rsatavering. Demak, hop, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, video syomkalarimizni oxirigacha kuzatib boringlar. Bugun sizlarga bir-biridan ajoyib bo'lgan zo'r qo'ylardan, mana shunaqa legendalardan ko'rsatishni boshlayveramiz. Bularni demak, bugunga necha partiya chiqazamiz, jo'ra? Bugunga xudo xolasa bir 4-5 partiya toshna baqatuni. 4-5 partiya xudo Hayda. xolasa chiqazamiz akalarim. Xudo xolasa birinchi partiyamiz sonlari nechta chiqdi? Birinchi partiyaga 21 dona. 21 bosh. Bularni bari qo'chqor, a? 3 ta sovliq bor, 18 ta qo'chqor oshna. 3 ta sovliq, 18 ta qo'chqor. Mana buni 18 ta qaranglar. qo'chqor. Ketmondim bo'yagan. Haqiqiy, mana buni qaranglar. Velikanlarni bekorga aytganimiz yo'q akalar. Xudo xolasa yosh oylikka qanaqa bular? Bular yosh oylikka oshna 8 oylik. 8 oylik Ha. atrofida. Hop. Xudo xolasa ukol vaksinalarni qildirib qo'ydik bularni. Ha, Shamollash, pomollash hammasiga 21 dona 18 ta soni oshna buni. soni 18 ta. Hop, bemalol bir kasadan yemlarini ko'taraveradi. Joningiz omon bo'lsin. Yetalab Xudo yurib boshqa qilish keragi yo'q. Bir kasadan bemalol xudo xolasa Ha, yemlarni yemlarni ko'taraveradigan variantlari. Akalar, olib borasizlar, xudo xolasa shu yemni boshlayveradigan joyidan kelib qoldi akalar. Bularda yemoq ichmoq sog'liklari sinovdan o'tdimi jo'ra? Oshna o'tgan sinovdan. Sinovdan o'tgan. Aha. Xonadonlarga yetib borgandan keyin Yana bir qator oshna. Bir Sinab hafta olsa. garantiyasi bilan beryapmiz. Bir haftani ichida yedisini sinab ko'rishaveradi. Yemasa Sinab ichmasa o'zimizga tan oshna. Joningiz omon bo'lsin. Bular bo'y basti necha chiqyapti? O, bularda bo'y bastini oshna 75 plus Hop. minus ham bo'lsa kerak. Minusini ham qilib Ha, beraverasiz. Ha. minus minusga olib qo'yishaversin. Ana shunday. Yana bo'yi qiziq bo'lsa ichaveradi bir qator. O'lchab 20 syomka qilib bittami, tashlab 20 bitta hammasini ham o'lchab beraveraman. Hech gap yo'q. Xudo xolasa qadrli obunachilarimiz mabodo to'la yoritilmayotgan bo'lsa, do'stimizga aloqaga chiqsalaring chiroyli qilib bir qator video syomkalar asosida o'zlaringga namoyish qilib tashlab berishaveradi. Qo'ylarni ko'rib turibsizlar. Birorta murruk surrugi bo'lmaydigani yo'q. Hammasi bo'laman, bersangiz yeyman degan Xudo variant. xolasa oshna Hop. Tojikistonda sariq qo'zi qo'chqorlardan boqaman degan aka ukalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishaveradi. Aloqaga chiqib. Xudo xolasa mana qo'zilar. Xudo xolasa. O'zimizni jaydari qo'ylardan buni bitta farqi, Ha. ikkalasi bir xil yem yesa ham biz jaydari qo'ylar 35 kilo bo'lib qolsa, bular 70 kilo ustiga o'tib ketadi. 70 Farq kilo shu. o'tib ketadi. Farq Endi shu. kim ko'pchilik biladi, endi Ha. bilmaganlarga ma'lumotda. Bilmaganlar uchun Xudo ma'lumot xolasa bir-bir kamida yo'lga tez semiradigan sortidan. Ana shunday. Olib sababini qilib boqib qo'ysa, xudo xolasa ziyon qilib qo'ymaydi. Ziyon qilib Yeb, qo'ymaydi. ichib bersa bo'ldi o'sha. Gap yo'q. Bular dastlabkasi qayergacha bo'ladi, jo'ra? Xudo xolasa bular dastlabki Samarqandgacha bor. Samarqandgacha yetkazib beriladi, xudo Ha, xolasa. hayda. Joningiz omon bo'lsin. Akalar, Samarqandgacha dastlabki xizmatlari mavjud. Narxini qanaqa qilamiz uni? Narxinimi? Ha. Oshna qarang. Hop. Bachkana savdo qilmaymiz. Hop. 50 ming o'tdim, 100 ming o'tdim, narxidan baland aytib olib keling. Bo'ladigan Shunday. savdo, xudo xolasa xayri bor, barakasi bor. Ana shunday. Telefon qilishadi ozroq, xudo xolasa kelishtirib kunlarga mazza bo'ladigan qilib beramiz oshna. Ha. Mana qo'zi 20 bitta soni, 18 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Hammasini bir joyga olaman deysa, xayri bor. Telefon qilishadi, oz-ozdan kamini qilib beraman. 3 million 300 mingdan Alloh barakasini bersin. Bersin. Joningiz omon bo'lsin. Qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, video syomkalarimizni kuzatib borayotgan bo'lsalar, akalar, bizda doim mana shunaqa dangal savdo bo'ladi. Kino ishlash kerak yo'q. O'tkazinglar. Bularni qo'yib turibsizlar akalar, xudo xolasa. Mana. Ha, keyingi partiyamizga qanaqalar chiqadi do'stim? Oshna bugun bor, hammasidan bor. Hammasidan. Sovlig'imiz bor, bir yuztacha, yuzta Ha. oshiq qo'chqorimiz bor. Ko'rishaveradi. Endi ma'qul Ko'rishaveradi. kelganiga telefon qilsa, nomerlarimiz 24 soat aloqada turibdi. Alohida. Kelishtirib narxlarni kelamiz desa, lakas tashlab beramiz, bo'lmasa telefon orqali ham o'zlariga jo'natadigan отдельный video syomka qilib tashlab jo'natib beryapmiz. Joningiz omon bo'lsin. Demak, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa biz endi sekin navbatda keyingi partiyamizga beraveramiz aka. Akalar, qo'ylarni zo'ri, xudo xolasa mana shu joyda. Qaranglar. Mana. Haqiqiy gazi bor qo'ylar ekan, ha. Joningiz omon bo'lsin. Demak, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa mana Keyingi partiyamizga xudo xolasa chiqib kelishdi. Naval variantidan, oyoq qo'llari uzun-uzun variantlaridan so'ragan aka-ukalarimizga именно mana shu videomizni tavsiya qilib qolamiz. Demak, bu yerda sonlari nechta chiqdi, jo'ra? Soni 50 ta, oshna. 50 bosh. Bularning hammasi qo'chqormi? Bularning hammasi qo'chqor, oshna. Sovliq. Hammasi qo'chqor variantlari. Ha, pichimasi yo'q, xudo xolasa hammasi qo'chqor variantdagilar. Bularda yosh oyligi qanaqa? Bularda yosh oyligi, oshna, 7 oylikka boryapti. 7 oylik. Ha. Ey, gap 7 yo'q. oylikka 7 qarab oylik ketyapti. atrofidagi akalar, qo'zilarimiz. Bo'y bastilarichi? Bo'y bastlarni, oshna, 75 gacha chiqaveradi bular ham. 70 dan 75 gacha. Ha, 70 75 gacha ham olib qo'yishaveradi. Olib qo'yishaveradi. Joningiz omon bo'lsin. Yemochma sog'liklari sinovdan o'tdimi? Xudo xolasa yeb icharlari, sog'lik salomatligi sinovdan o'tdi, oshna, bular. Sinovdan o'tdi. Xonadonlarga yetib borgandan keyin yana bir qator Yana bir qator, oshna. Xudo xolasa ozgina aybini ham aytib qo'yish kerak, suratga emas. Ozgina badan ariqroq, lekin suyakchan variant. Suyakchan variant. Haqiqiy yeyman, ichaman degan variantga kelib qolgan, oshna. Ha. Xudo xolasa sababini qilib ozgina ushlab tursa, saqlasa, ziyon qilib qolishmaydi. Ziyon Baraka qilishmaydi. qiladigan. Inshaalloh foydasi o'zlaring bilan ketadigan variantlari chiqib ketdi mana akalar. Xudo xolasa qo'ylarni zo'ri inshaalloh tik dumba varianti. Birorta shalpi dumbalari ham yo'q ekan, akalar. Ko'rinib turibdi o'zi, xudo xolasa bir chiroyli bo'lib, chiroyli oyoq qo'llarigacha hammasi mana sizlarga namoyish qilinyapti, akalar. Bularda доставка si qayergacha bo'ladi? Oshna, доставка si Samarqandgacha qilib beryapmiz qo'ylarni. Samarqandgacha. Bemalol, akalar, Samarqandgacha yetkazib berish xizmatlari mavjud. Bitta telefon qilasizlar, ishlaring bitadi. Mabodo yana qaytarib o'tib ketamiz, akalar. To'la yoritilmayotgan bo'lsa, do'stimizga aloqaga chiqsalar, chiroyli bir qator video съёмка lar asosida tashlab berishaveradi, xudo xolasa. Buni, jo'ra, narxini qanaqa qilamiz? Oshna, buni narxi nima? Ha, Buni ham narxi, oshna, bir qator mana ko'rishdi, ma'lumotlarni berdik. Yedisiga bir hafta garantiyasini yana beramiz, oshna. Hop. Hop, aytyapman, ana bitta sababini qilib boqib qo'yishadi xolos, oshna. Xudo xolasa. Hop, buni hammasini olishadigan bo'lsa, oldi qochdi gap kerak yo'q. Hop. Bo'ladigan savdo, xudo xolasa ozginadan xayri bor, qilib beramiz, oshna. Hammasini bir joyga olsin 3 million so'mdan Barakasini xayri bor, bersin. oshna. Joningiz omon bo'lsin. 3 million so'mdan chiroyli xayrlari bor. Akalar, xudo xolasa mana qo'ylarni zo'ri oldi tarafidan ham, orqa tarafidan ham kelaveradigan variantlari, xudo xolasa. Akalar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz sekin asta keyingi partiyaga navbatni beraveramiz, xudo xolasa. Demak, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa mana keyingi partiya qo'ylarimiz ham chiqib kelishdi. Bularda xudo xolasa ma'lumotini asta sekinlik bilan do'stimizni o'zlaridan eshitib boraveramiz, xudo xolasa. Bular soni nechta chiqdi? Soni 45 bosh, oshna. 45 bosh. Bularda hammasi qo'chqor sovliq. Hammasi sovliq. Sovliq ko'paysin. Ko'paysin, xudo xolasa. Ko'paysin variantlaridan, xudo xolasa. Bularda yosh oyligi qanaqa dedik? Oshna, bular yosh oylikka, xudo xolasa 7 oylikdan o'tib 8 oylikka qadam qo'ygan variantlari bular. Gap o'zi bemalol kuzga borib qo'chqorni qo'shmasa, Xudo xolasa. bular qarg'aydigan variantlardan Ha. ekan. Yo, kech kuzga bemalol qo'chqorni qo'shib qo'yishaveradi, oshna. Qo'shib qo'yishaveradi, ha. Ha. Keyingi yilga xudo xolasa ko'paysinlar. Egizak bo'lib qolsa sizlar baxtli aka. Ha, xudo Bularni xolasa. yo'q, bo'y-basti nechi chiqyapti? Bularni bo'y-bastini ham, oshna, shunaqa. 70 70 plus shunaqa. 70 70 plusga Ha. bo'y-bastlarni Ha, beriladi. bir ikkita 70 minusi ham bo'lishi mumkin, oshna. Ha. O'shani hisobini olib aytib qo'yaylik. Endi telefon Yomon qilishsa chopma. bir Ha. qator video съёмка qilib beradi. Mabodo bo'yi qiziq uka desa, aytsin, bittalar bo'yini o'lchab beraman, oshna. Joningiz omon Haydanglar, bo'lsin. ahriq. Bitta bitta qilib xudo xolasa bo'y bastilarigacha o'lchab berilaveradi, akalar. Xijolati yo'q. Bitta telefon qilsalar bo'ldi, ishlaring bitadigan variantlari xudo xolasa mana do'stimizda. Buni narxini qanaqa qilamiz? Narximi? Ha. Baqa bir qator qaytarini qo'ydi bir obunachilar yaxshilab ko'rsin, oshna. Xudo xolasa narxi стоит qiladi qo'ylar. Стоит qiladi. Ha. Hop. Uyga olib kirib boqsa ham bo'laveradi. Dalada Dalaga haydab qo'ysa ham bo'laveradi. Ikkala tomoniga ham xudo xolasa tushaveradigan variantlarida, oshna, bular. Ey, gap yo'q. Soni 45 bosh. 45 bosh. Ha, o'raga olib kirib tomosha qilganda ham chapcha charchoq bo'lsa chiqaveraveradigan Ey, variantlar, gap xudo yo'q, xohlasa. gap yo'q. Narxini gapiring. Oshna, keling. Ha. Oldi qochdi gap kerak yo'q. Buni qo'zi narxi to'g'ri kelsa telefon qilishaveradi. Ha. 2 million 600 ming so'mdan telefon qilishadi, xayri bor. Alloh Barakasini bersin. Qo'zini 2 bir qator million ko'rsatib qo'yaman. 600 ming so'mdan, akalar, xudo xolasa xayri bor. Chiroyli qilib telefon qilsalaring ishlaring bitadigan variantlari xudo xolasa mana do'stimizda. Qo'ylarni ko'ryapsizlar, akalar. Oyoq qo'li uzun uzun variantlarida haqiqiy bolani beraman deganlaridan mana sizlarga namoyish qilinyapti, akalar. Bularda xudo xolasa xonadonlarga olib borib qo'ysalar chiroyli ko'paysinlardan qilib mana akalar qo'ylarni zo'r ishlaydi. Inshaalloh keyingi partiyamiz. Bitta orqasidan qaytarib Bularga qo'ying, ham, akalar, qaytarish. xudo xolasa bularga ham bir hafta xonadonlarga yetib borgandan keyin garantiya sinovlari mavjud. Bemalol sinab olaverasizlar, xudo xolasa. Bitta bitta o'tkazinglar. O, ana shunday, mana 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 mana. O'tkazinglar, o'tkazinglar mana. Ko'rib turibsizlar akalarim, xudo xolisa qo'ylar zo'ri şeyda. Keyingi partiyamizga qanaqasi chiqadi, jo'ra? Qo'chqor sovliqlar bor yana, chiqaraveramiz. Sekin Chiqaraveramiz. partiya partiya. Hali Xudo 5 xohlasa. partiya bor dedingiz. Bor. Gap yo'q. Akalar, inshaalloh keyingi partiyamizga sekin navbatni beramiz, xudo xohlasa. Demak, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xolasa mana keyingi partiyamizga xudo xolasa qo'chqor variantlari chiqib keldi. Bularni ham ma'lumotini sekin asta do'stimizni o'zlaridan eshitib boraveramiz. Demak, sonlar nechta chiqdi, jo'ra? Son 26 bosh oshna. 26 bosh, bari qo'chqor variantlari. Bari qo'chqor. Yosh oylikka qanaqa ekan? Bular yosh oylikka oshna 7 oylikka borayotgan deb qo'ysangiz ham bo'ladi. 6 oylik 6 Plus. oylik plus variantlar. Ha. Akalar, o'zi bashara ham urib qolibdi o'zi. Katta. Xudo xohlasa bunga bir kasa bo'lmasa ham yarim kasada yemini berishaveradi. Yarim Ko'taraveradi kasada. oshna. Ha. Hey, gap yo'q. Xudo xohlasa Bemalol. Qadrli obunachilarimiz, bemalol yarim kasadan keyin yemini bersalar, inshaalloh to'laman degan variantlari xudo xohlasa mana do'stimiz o'zlarida. Bularni yosh oyligini aytdik, bo'y bastlari qanaqa chiqyapti? Bo'y bastlarni oshna 70 gacha olishaveradi. 70 gacha bo'y bastlari ketaveradi. Joningiz omon. 60 dan 70 gacha olishaversin. Dastavkasi. Dastlabki Samarqandgacha boradi. Bularniki ham Samarqandgacha dastavka xizmatlari mavjud akalar. Telefon qilsalaring bo'ldi, ishlaring bitadigan variantlari. Bularni yema ochma sog'liklari sinovdan o'tdimi? Xudo xohlasa sinovdan o'tgan oshna. Hop, yana bir qator xonadonlarga yetib borgandan keyin bir hafta sinov olishaveradi. Bir hafta sinov olishaveradi oshna. Ey, gap yo'q. Xonadonlarga yetib borgandan keyin akalar bir hafta garantiya sinovlari mavjud. Bemalol sinov olaverasizlar xudo xohlasa. Bularning narx-navolari qanaqa bo'lyapti? Hammasini jo'ra etib ketish kerak, Ha. gazi bor. Gazi bor, o'zi ko'rinib turibdi akalar. Ha, oyoq qo'li uzun. Xudo xohlasa yemini berib qo'yishaversin bir kasadan. Ha. Chiroyli xudo xohlasa daromad qiladigan, foyda qiladigan Inshaalloh. narsalar. Bo'lar Daromadi bo'lmas narsa. cho'ntagida. Ha, xudo xohlasa bo'lar bo'lmas narsa olib kelganimiz yo'q. Ey, gap yo'q. Bismillah. Oshna hammasini bir joyda olishsin. Hop, oldi qochdi gapni keragi yo'q. Samarqandgacha dastlabkasidan 2 million 600 ming so'mdan Joningiz omon. kami bor, telefon qilishaveradi. Xayri bor, Qancha qilib kami bor? beraman. Shunchasini so'ramadim. Ya xayri bor, aytyapman oshna. Shunchasini so'ramadim. O'zi 26 ham yaxshi. Menga qarang. Ha. Vodiydan telefon qilishsa 2,5 dan, Vohadan telefon qilishsa 2 million 600 ming dastlabkasi bilan yetkazib beraman. Joningiz omon bo'lsin. Gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz. Окончательно mana bo'ladigan savdoni bo'lgani yaxshi, xudo xohlasa. Akalar, telefon qilaverasizlar. Ishlaring bitadigan variantlari mana shu joyda. Gazi bor, suyakli variantida. Ey, etiga et qo'shadiganlardan xudo xohlasa sizlarga mana namoyish qilyapmiz akalar. Oyoq qo'li baquvvatligiga e'tibor bersalar akalar, bo'laman degan qo'chqor oyoq qo'lidan o'zi basharasi ham aytib turadi mana basharalari. Xudo xohlasa Qaydanlar? Keyingi partiyamizga sekin asta navbatni beramiz. Puli yengilroq variantimizni keyingi partiyamizga, Aha. puli yengilroq variantlarga beraveramiz akalar. Qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xohlasa mana keyingi partiya, so'nggi partiyamiz chiqib keldi. So'nggi partiyamizga ham akalar haqiqiy o'sha ko'paysin variantlaridan. Beringlar, yeyman. Bolani zo'r beraman degan variantlardan oyoq qo'llari uzun uzunlaridan chiqibdi akalar. Gazi bor. Qo'ylarda muhimi akalar gazi bor. Gazi bor qo'ylarda xudo Qaytarim xohlasa olinglar, barakasi ham ichida. Sonlari nechta chiqdi jo'ra? Soni birinchisiga bunga 16 bosh. 16 Sovliq bosh. hammasi. Hammasi sovliq variantlari. Yosh oylikka qanaqa ekan bular? Yosh oylikka oshna 6 oylik. 6 oylik atrofida. Aha. Xudo xohlasa akalar 6 oylik atrofidagi qo'zilarimiz. Ko'rib turibsizlar. Birortaligi o'ta bulg'ag'irlari yo'q. To'g'ri, suyakli varianti. Lekin o'sha suyakli variantni ichini to'ldiraman deylar. Haqiqiy bo'shqob, to'ladigan variantlar. Xudo xohlasa oshna. Xudo xohlasa. Qaytarim. Bularda bo'ybasti nechi chiqyapti? 60 ga olishaversin. 60 ga. Dastavkasi. 60 plyus 60 ga olsin. Dastavka. Dastlabkasini o'sha Samarqandgacha qilib beryapmiz. Bularni. Samarqandgacha bесплатно qilib beriladi akalar. Samarqandgacha dastavka xizmatlari bor. Yem ochmoqlariga akalar bularni ham bir hafta xonadonlarga yetib borgandan keyin sinab olaverasiz. Bitta baqa qaytarini bitta ko'rsataylik. Narx navosini qanaqa qilamiz? Oshna narxi yengil. Qo'ydi ko'rsatavering. Narxi Xudo xohlasa o'ta narxini yengil aytyapman, bo'ladi. kelishtirib qo'yib beramiz. Mana akalar xudo xohlasa. O'zlarni bir ko'rib bahosini berishsa ketaversin, oxirigacha ketaversin. Narxlarini ham xudo xohlasa kelishtirib yo'lida qilib berasiz. Obunachilar telefon qilsa, omma ish bitish kerak. Mabodo Bitadi, to'la bitadi. yoritilmasa akalar, aloqaga chiqsalar bir Oshna- qator video syomkalar asosida yoritib berishaveradi. Narxi Lab deydi. keling. Voh, qo'lda Telefon qarang. qilishadi. Ozgina xayri bor oshna. Hop. Hammasi bir joyga bo'lsa 2 million 400 dan Alloh Barakasini bersin. Ana shunday окончательный savdon bo'lgan. Ya, o oldi qochdi gap kerak yo'q o'shni. To'g'ri. Ko'rsatavering. Demak, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, bitta telefon ishlaring bitadigan variantlari xudo xohlasa mana shu joyda. To'la ma'lumotlarni yana bir qator olaversa, demak biz video syomkamizni mana shu joyda yakunlaymiz. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar kerak. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha.